Vyetnamga boramizmi yoki Malayziyaga? Ikkalasiga ham borsak-chi? Bo'lishi mumkin emas. Bunaqa turpaket hech qayerda yo'q. Nimaga endi? Biza bilan mumkin. Malayziya va Vyetnam. Ikkita dunyo, bitta sayohat. Bilasizlarmi, sayohatdagi eng katta xarajatlardan bittasi bu xalqaro aviachiptalar. Nimaga endi bitta aviachipta bilan bir borganda ikkita, uchta yoki beshta mamlakatlarga sayohat qilib, mablag'imizni tejamasligimiz kerak? Axir pul tejash bo'yicha eng katta yordamchi bu biza. Yana bitta super kombo turimiz. Kuala Lumpur osmonga chiqadigan binolar, futuristik shahar manzarasi va sharqona an'analar uyg'unligi. Bizning aviaperelyot, transfer, ovqatlanish va mehmonxona xizmatlarimiz bilan sayohatingizni qulay va xotirjam o'tkazing. Fukok ajoyib tropik orol, oq qumli plyajlar va toza suvlar. Bu joyda quyosh botishi va tabiat go'zalligini ko'rishingiz mumkin. Haqiqiy dam olish uchun mukammal joy. Orzungizdagi sayohatni bugunoq rejalashtiring va barcha xizmatlarimizdan rohatlaning. Tur paketingizni endi birgalikda tuzamiz.